Mahmud, avvalambor assalomu alaykum. Siz bilan ko'rishib turganimizdan juda ham xursandmiz. Siz Londonda, biz Toshkentdamiz. Mana shu Zoom orqali hozir suhbatni amalga oshiryapmiz. Jangga juda ham oz fursat qoldi. Va mana shu suhbatimiz avvalida jangga tayyorgarlik haqida ozgina ma'lumot bersangiz. Chexiyada, Polshada mashg'ulotlar o'tkazildi. Undan oldin esa Toshkentda, tog'da mashg'ulotlar ham o'tkazdingiz. Mana shu o'tkazilayotgan tayyorgarlik jarayonidan shaxsan o'zingiz ko'nglingiz to'ldimi? Hamma rejalaringiz Assalomu amalga oshdimi? alaykum, aka yaxshimisiz? Allohga shukr, hammasi yaxshi, kayfiyatlar yaxshi, besim yaxshi. Londonga yetib keldik, ozgina problema bo'ldi, vizani yeli yeli oldik. Ana kecha kelishim kerak edi Londonga, lekin bugun keldik. Endi hammasi Allohdan, Xudoga shukur keldik, yetib keldik, hammasi yaxshi. Podgotovkalar Toshkentda bo'lmadi. Nima uchun? Потому что man сразу uchib keldim. Даже без боя keldim. Shu yerda boshlandim Pragada. Qachon bo'yni bergan edi? 2 oymi? 2 oyga сразу borib Polshada сборni boshladim. Hamma shu ishlarimni, organizatsiyalarimni olib tashladim. Aytdim, только вот fokus bo'yimga qilaman. И shunaqa подготовка yaxshi bo'ldi. Allohga shukur. Kayfiyat yaxshi, hammasi joyida. Eng muhimi jarohatlarsiz bo'ldi. Oldingisida jangingiz aniq edi, lekin shu jarohat sabab amalga Ana oshmagandi. jarohat o'ziram bor, o'ziram bor, ana qarang. Ha, qo'lingiz ishitdi-ku. Na endi ole. Endi nima qilasiz? Shu bilan urushamiz, Xudoga shukur. Уже как говорится, как тренер говорит, лучше уже не будет. Мы стареем, мы не молодеем, ну, теперь с этим тоже нужно как-то приспособиться, драться, будем драться, Худо хласа. Jangni tezroq tugatishga Xudo xohlasa harakat qilamiz, jarohatdan deb qolmaslik uchun. Da endi. 3 raund urish kerakmi? 3 raund urishamiz. Farqi yo'q bizga. Ikkinchi qo'l bor-u. Xo'p, bu UFC'dagi sizga qaysidir ma'noda so'nggi imkoniyat ham bo'lishi mumkin. Buni his qilyapsizmi yoki bu haqda o'ylamayapsizmi? Конечно, это давит то, что последний бой, ну, менге 2 бой бор, яна. Контрактымга 2 бой бор, лекин, я думаю, Худо халаса, выиграем, нам продлят контракт. Шунака планларымыз. Энди за план кыламыз, самасы Олоудан. Худо халаса, только настрой ютишке. Vazn tashlashga qiynalmayapsizmi? Hozir qancha ortiqcha vazningiz bor? 6-7 кило qoldi. Endi hozir если, как говорится, если легко было бы, каждый был бы чемпион и каждый бы дрался в UFC. Ну, не легко, но надо. Бу ишларымыз, Худо халаса, ишларымызны яхшы кыламыз. Жума күнү весин ташыймыз, жума эрталап взвешивание отамыз и кейин Худо халаса октагонго чыгып, яхшы галаба ютабыз. Колумузга оламыз. İnşallah. Atrofingizda, o'sha yoningizda kimlar bo'ladi? Oktagonda, burchagingizda. Jasko Koch Чо? menimcha hozir. Андрей Коштелский, поляк, чем Кенчех, и Польшадан поляк спарринг партнером, потому что уям бір мартам кетмеген едім, и Джасур акам билан гаплашкан едім, и визу очень тяжело получить в Англию. Учун, шунака план кылдык, и зана, шунака команда келдик. Дохласа, или Будапешт, или Абу-Дабига, или Америкада кейін бор, хамасы бор Америкада, так что Худо халаса буну ютуб кейін план кыламыз. Brian Barberina tajribali raqib, kuchli raqiblar o'sha hozir keyinchalik chempion bo'lgan sportchilar bilan ham oktagonda to'qnash kelgan tajribali sportchi. Uni o'rganib chiqdingizmi? Raqib haqida nimalar deya olasiz? Raqib yaxshi, ударник, Худоға шүкір, борец емес. До этого ама борец еді, енді озыр стойка чәлі. Рамас яхшы, енді көрамыз бойге. Но, я думаю, ол мәне базымге келіпті, 77 кило. Кешірасыз. До этого 77-ге... Дайоп. Давай. До этого 7-7 он выступал, сейчас он поднялся в весовую категорию 84, Худох, похласа.
Hamısı yaxşı bo'ladi. Eshitgan bo'lsangiz kerak, yaqinda UFC'dagi sportchilarimiz soni oshdi yana. Guskov qo'shildi, Nursulton Ro'ziboyev qo'shildi, Nursulton g'alaba bilan Да, конечно. boshladi. Следим, Xursand следим, bo'lsangiz kerak, конечно. menimcha bu yangilikka. Qanaqa munosabat bildirasiz? Конечно, конечно. Qancha ko'p O'zbekiston bayzlar bo'lsa, UFC Xudo xohlasa O'zbekiston keladi. Bu mani это мой моя мечта подраться в Узбекистане. Чтобы пришли мои родители, мои друзья, все, что приехали посмотреть мой бой. Ну, Худо хласа, якынге яна бір ікті боец по-любому яна бөледі, потому что у нас есть хорошие бойцы. И UFC тоже видят то, что ребята выступают, ребята выигрывают, ребята хорошие результаты показывают. И главное, фанатам большое спасибо, потому что в медиа их везде пишут, везде флаги ставят. Это очень, очень, очень большая поддержка, тоже для нас важна, и также все это тоже видят. Так что слагаем хама изге, рахмат кутак майдамы. O'ylaymizki, Muradov legion tarkibidagi bugungi sportchilar orasida ham UFC'da hali aktiv o'yinga chiqadigan bo'lar. Masalan, Ramazon Temir bugungi kunda juda ham yaxshi ketyapti. Xudo xohlasa shu planlarimiz bor. Ramazon uzr yana ikkita jangga Ryzen'ga kontrakti bor do konca года. Bitta urushib, keyin может быть или Dana White Contender или UFC'ga kontrakt qilamiz. Endi baka kontraktimiz bor, ko'ramiz. Ama vaqti bor. Biz plan qilamiz, Mahmud, lekin hammasi Allohdan. bir qiziq savol kelib turdi endi, shundan beri o'tay. Aytaylik, UFC promotioni Muradov Ro'ziboyev jangini belgiladi. Bu jangga rozi bo'larmi deysiz? Kilolik Зачем мне TV-stasida. драться? Зачем драться соотечественником, когда есть очень много бойцов в моей категории? Я думаю, этого и не будет. Бессмысленно это бой был бы. Rahmat. Qizig'i Nursulton Ro'ziboyev keyingi jangini Braziliyada sizning sobiq raqibingiz Kayoga qarshi o'tkazilgan bo'ldi. To'g'ri, hali Ko'rdim, ofitsialni ko'rdim, hali bugun ko'rdim. tasdiqlanmadi, lekin shunaqa bo'ldi, o'sha ofitsialni tasdiqlandi. Noyabr oyida Braziliyada o'tkaziladi. 4 ноябрь Рио де Жанейро. Да, siz mana hozir bilasiz bu raqibni. Nursultonga qanaqa maslahat bergan bo'lardingiz? Ko'proq nimadan appelyatsiya qilsin? Ha endi man nima aytaman? Man yutqazdim. Nursultonga omad, Xudo xohlasa yutadi. Stoykada agar urushsin stoykada, manimcha ko'proq Nursultonga yutib beraman. Ya думаю, что он выиграет, если будет стойкий бой проходить. Но если борьба, он так посмотрите, айтасыз, а и стойка ему слабый рахат. Он не такой слабый соперник. Со стороны, когда смотрите, думаете, что слабый, но главное, у него очень сильные ноги. Физикасы нормально, не такой сильный физически был Кайо, но айогы физикасы каттык. И партерге яхшы контроль кылады. Но я думаю, Нурсултан, если хорошо подготовиться, яхшы урушып, план қылып, Худо қаласа ютады. Jangini ko'rsa Nursulton birinchi jangini. Raqib Да, juda конечно. kuchli-da. 10 ta jang, 10 ta nokaut braziliyalik ham. Sizlarga shuni aytaman. UFC'ga slabiylar yo'q. Kim Da. o'tirib aytadi, ha, вот u sopernik emas, bu sopernik emas. UFC это Лига чемпионов. Eng yaxshi bayislar UFC'ga. Kimdirga, вот для кого-то мечта попасть просто в UFC. Чемпион бо'lmas, просто borib, urushib. Qarang, 30 yil UFC bor, 30 yil. С Узбекистана за 30 лет никого не было. Ман бринчи бөлдім. Это уже значит показатель, что за такое время никого там не было. Да. Туда не просто легко попасть. И если бы я бы не выступал в Европе, я бы с Узбекистана тоже не попал бы. Ну, как есть Айтубман, да? Ну, тяжело попасть туда. Там нужно как бы результат показывать в других европейских, в мировых как бы организациях. O'tgan yili Abu Dabida o'tgan shu jangingizda, shu ayniqsa 3-uchinchi raundda parterda biroz o'sha og'ir bo'ldi, parterdan chiqib ketishingiz qiyin bo'ldi va qaysidir ma'noda shu narsa yakuniy natijaga ham ta'sirini o'tkazdi va shundan kelib chiqib bir mashg'ulotlarda ko'rdim, parterga ham ko'p e'tibor qaratdingiz bu safargi mashg'ulotlarda. Endi ben bilmiyman. Endi partnerini koymayman o Instagram'ya. Вот işlevi ben partnerge. Endi her kunu такая же подготовка была. Hamas, ну, подготовка yaxşı böldü. Usa param yaxşı edi, просто, ну, не по плану böldü.
Nimadir bo'lmadi, shunaqa bo'ldi. Sizga katta rahmat. Endi hozir vaqt tig'iz, 10-15 daqiqa vaqtga mo'ljallangan edik. Endi bitta savol beraman. Sizga omad yor bo'lsin. Xudo xolosa butun O'zbekiston xalqi duoda. Mana shu g'alaba davomli bo'lsa, Nursultondan keyin sizni g'alabangiz va bu albatta o'zbek aralash yakkakurash ustalarini kayfiyatini ham ko'taradi va o'ylaymizki, sizlarning g'alabalaringiz keyinchalik o'sha UFC rahbariyatida bu kabi jangchilar O'zbekistonda ko'pligini va bu reklamada mana masalan sizlarning g'alabalaringiz O'zbekistonda yana ko'proq sportchilar shu UFC'ga borishini ta'minlaydi. Endi o'zingizni promotorlik kompaniyangizni o'sha ishlari nima bo'ladi masalan 10-chi turnir o'tkazilishi kerak edi yil oxirigacha bu Xudo xohlasa qilamiz. Men просто hozir только fokus bo'yimga qildim. Xudo xohlasa mana shu 3 oyga 1-2 ta turnir o'tkazamiz aniq. E xudo xohlasa keyin uje minimum 1 yilga 5-ta turnir o'tkazamiz minimum 1 yilga. Shunaqa planlarimiz bor. Planlarimiz katta. Endi просто hozir shuni yutish kerak. Kontrakt продолжать продлим контракт и потом уже дальше планы будем строить. Katta rahmat Mahmud, sizga omad tilab qolamiz va Rahmat, sog' bu bo'linglar, salomat bo'linglar. shu o'rinda Amin. UFC Fight Pass'ga ham rahmat aytamiz. UFC Russia'ga albatta bu UFC Russia'ning ham juda ham katta hissasi bor bu janglarni olib ko'rsatilishiga. Ularga ham rahmat va albatta sizga ham rahmat. Bo'lajak jangda omad Aka, sog' yor bo'ling, bo'lsin. rahmat. Rahmat Mahmud. Rahmat.